Assalomualaikum. Qana nima deysizlar bu yo'ldagi bu chuqaloqlar nima deysizlar sho'burlar? Nodimiz yine kaysala eldiyine keserge ilk tuttu bereyine. Bu chuqaloq qachondan bana shunday? Köpten bu. Kim va'da bermadi? Assalomu alaykum. Nerede? Gayla mı da belki? Hastaneye gelir. 40 onu nerede? Hey al Yusuf Bey. Ha, asfalt yazamiz deb aytadilarmi? O'tib beramiz dedilar. Keyin ish bo'ldi. Qani, nima deysizlar bunga? Kim 1,5 ming gap bidoning bormi? Remontdan keyin shunday bo'ldi, shu remontdan. Qachon nima bo'ldi? Ben remontdan keyin katta mashinalar tutdi. Katta mashinalar bo'ldi. Onu o'tib beramiz deb aytdilarmi? Bir murojaat etdingizlarmi bir yerlere? Esedevini gap bo'lmadi. O'tib beramiz degan gap bo'lmadi. Tuman tibbiyot birlashmasining oldinda yana shunday xalq norozi. O'tib beramiz deb gayla kelib aytdilar dedi, lekin hech qanday bu yerni o'tish holati bo'lmagan. Şöyle bir oldin uzun chiziq bor edi, sariq chiziq. To'xtash mumkin emas degan belgi qo'yilgan edi. Hozir belgisi bor, lekin ya chiziqlar yo'qolib ketgan. Görüp turganlaringizdin. Tez tibbiy yordam mashinalarini ertalab umumiy yo'l ne bo'lmaydi. Mana bu yana ariqlar suv o'tadigan ariqlar yana ko'rib turganlaringizdek axlatxona vazifasini bajarib turibdi. Yana yo'llar buzilgan.